Hurmatli Prezidentimiz tomonidan huquq va targ'ibot va mudofaa organlariga respublika miqyosida 4 million yoshlarni biriktirilib, ularni otaliqqa olish tizimi joriy etilgan edi. Ellikqal'a tumanida ham 7 toifa bo'yicha 16748 nafar yoshlar ro'yxatlari shakllantirilib, tumandagi huquq targ'ibot va mudofaa organlariga otaliqqa olish uchun biriktirilgan. Biriktirilgan yoshlar bilan yagona yondashuv asosida ish tashkil qilinib, ularning taklif va muammolarini o'rganib ijobiy hal etish maqsadida tuman prokuraturasiga 1379 nafar yoshlar biriktirilgan bo'lib, kuni kecha Ellikqal'a tumani prokurori o'rinbosari Nizombek Yo'ldashev ushbu 7 toifa yoshlar bilan uchrashuv o'tkazdi. Uchrashuv davomida O'zbekiston Respublikasi prezidentining Qoraqalpog'iston Respublikasi yoshlari uchun yaratib berilayotgan keng imkoniyatlar unumli foydalanish ta'kidlab o'tildi. Ochiq muloqot ruhida kechgan uchrashuv davomida yoshlarning fikr, maqsad va muammolari tinglandi. Ularning turli sohalarda o'z faoliyatini yo'lga qo'yishlari uchun imkoniyatlar yaratilib berilishiga yordam berilishi aytildi. Ulardan asosan bandligini ta'minlash va tadbirkorlikni boshlash hamda kengaytirishda yordam hamda subsidiya ajratish yordamlari so'raldi va bu bo'yicha tegishli tashkilot rahbarlariga topshiriqlar berilib, huquqiy tushuntirish olib borildi. Shuningdek, uchrashuvda shaxsini tasdiqlovchi hujjat olishda yordam so'rab murojaat qilgan yoshlarning murojaati ijobiy hal bo'ldi. Uchrashuv davomida yoshlar ham o'zlarining yoshlarga oid davlat siyosatini amalga oshirish borasidagi takliflarini bildirib o'tishdi. Shu bilan birga uchrashuv davomida tuman prokurori o'rinbosari Nizombek Yo'ldashev va ichki ishlar bo'limi xodimlari migratsiyadan qaytgan yoshlar bilan ham alohida suhbat o'tkazib, ularga o'zlarining zarur tavsiya takliflarini bildirdilar. Tumanning ovul va mahallalarda istiqomat qiluvchi yoshlarga qaratilgan e'tibor va ularni mas'ullarga biriktirib, jamiyatda faolligini oshirish maqsadida amalga oshirilayotgan bunday chora-tadbirlar haqiqatdan ham yoshlarning hozirgi hayoti va kelgusida oldiga qo'ygan maqsadlariga erishishida hamda jamiyatda o'z o'rinlariga ega bo'lishiga xizmat qiladi. Zero mana shunday uchrashuvlar orqali yoshlar manfaatini ta'minlash bilan ertangi yorug' kunga zamin yaratiladi.